Yo'q, qo'yamang, Nodir aka. Qalay bo'ldi ziyoratlar, Rashid aka? Juda yaxshi. Yaxshimi? Zo'r. Xizmatlar yaxshi bo'ldimi? Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, rahmat. Hoji aka, xizmatlar qalay bo'ldi? Kamchiliklar Bundan bo'lmadimi? olosi bo'lmaydi. Hammasi zo'r. Ha, mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Og'a, kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Hammasi yaxshimi? Yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Hoji aka, kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, Abdullajon, rahmat katta. Xizmatlar yaxshimi? Juda ham yaxshi bo'ldi. Judayam yaxshi. Xursandmisizlar inshaalloh? Yana kelamiz hali. Ovozimiz yana ham Yana kelsalar aytasizlarmi? Xudo kelamiz, sog'lik bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Rahmat. Buva? Alloh rozi bo'lsa, kelamiz yana. Inshaalloh. Alloh rozi bo'lsin. Xizmatlar yaxshimi hoji aka? Alloh darajada. Hoji aka? Klinik boshilari rahmat. Rahmat. Tinmay xizmatdalar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Rahmat. Rahmat, hammasi ajoyib bo'ldi. Ellikboshilarga katta rahmat. Sizlarga ham rahmat, hoji aka. Hojijonalar, hormanglar. Xizmatlar yaxshi bo'ldimi? Kamchiliklar bo'lmadimi, hojona? Yaxshimi? Xursandmisizlar? Sizlar ham rahmat. Bir ne avvalda kurs Xoliddan so'rab suv bilan o'tiraman. O'tiramiz inshaalloh. Hoji aka, qalay bo'ldi xizmatlar aka? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alayhissalom. Avvalambor shu yerga kelganimizda Allohga hamd sano shukrlar bo'lsin. Xizmatlar juda ham zo'r bo'ldi. Ellik boshilarda bizlardan ham rozi bo'lsin, bizlar ham ulardan rozimiz. Ya Alloh rozi bo'lsin aka. Tushuntirdilar. Tashkilotlarimizga rahmat. Sizlarga ham rahmat aka. Og'a, qanday bo'ldi xizmatlar? Rahmat, xizmatlar uchun. Hammasi yaxshimi? Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, hammasi. Alloh rozi bo'lsin hammalaringdan. Hojona yaxshimi? Juda yaxshi. Xizmatlar yaxshi bo'ldimi? Xizmatlar juda zo'r Kamchiliklar bo'ldi. bo'lmadimi? Yo'q, kamchilik bo'lgani yo'q. Alloh rozi Juda bo'lsin. yaxshi. Rahmat sizlarga. Sizdan ham rahmat. Hoji aka, nechuk bo'ldi? Rahmat. Kamchiliklar bo'lmadimi? Rahmat, kamchiliklar yo'q. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xursandmisiz? Xursandmiz. Hojona, kamchilik bo'lmadimi? Yo'q, hammasi zo'r. Qilgan mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Biz rozimiz, siz ham rozi bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Amin. Hojona, assalomu alaykum. Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, rahmat. Barakat topgaysizlar. Hamisha shu din yo'lida hammamiz o'g'il qizimiz eni kunimiz sog'lik, omonlik bilan, og'izbirchilik bilan bardam yurgaymiz. Amin, Ro'za amin. Ramazonlarni ham Qabul sog'likda, omonlikda o'tirib, yana ko'ngillarimiz to'lincha kelavergaymiz. Qabul, amin, Hamma inshaalloh. kelavergay. Yana kelsangiz bizga murojaat qilasizmi? Xudo xohlasa. Inshaalloh. Hojona, kamchilik bo'lmadimi? Yaxshimi? Hojonalar, kamchilik bo'lmadimi? Xizmatlar yaxshi bo'ldimi? Rahmat, sog' bo'ling. Xursandmisizlar? Rozi bo'linglar xizmatlaringizga. Sizlar ham rozi bo'linglar. Amin. Hojonalar, kamchilik bo'lmadimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Alloh rozi bo'lsin. Mehnatlaringizga rozi bo'linglar. Biz rozimiz, sizlar ham rozi bo'linglar inshaalloh. Yana ko'p-ko'p chaqiravergin, kelavergin. Amin, amin. Yana murojaat qilasizlarmi bizga? Yaxshimi ishlar? Alloh rozi bo'lsin. Hojona, yaxshimisiz? Kamchiliklar bo'lmadimi? Allohimga behisob shukr Xudoyim sizlarni bizlarga duchor etgandan shukr Xudoyim Xudoyim. Alloh rozi bo'lsin sizlardan Xudoyim. Savob ishlarda yuribsizlar ekan Amin, Xudoyim Xudoyimdan shu savoblardan sizlar ham bahramand olib sog' salomat yurgaysizlar Amin. Xudoyim. Bolalaringizga boshqa tushirmoqni Allohim nasib etgay Amin, Xudoyim. amin. Sizlar Sog' bo'laysizlar. Amin. Rahmat. Hojona, yaxshi bo'ldimi? Kamchiliklar bo'lmadimi? Rozi bo'linglar. Hoji aka, assalomu alaykum. Yaxshisiz? Rozi bo'lsin. Yaxshimi og'a? Gap yo'q. Kamchilik yo'qmi? Shukur, zo'r bo'ldi. Hojona, yaxshimi? Qabul bo'lg'ay inshaalloh. Amin. Sizlardan ham rozi bo'lsin og'a. Og'a, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Alhamdulillah. Kamchilik bo'lmadimi? Sog' bo'ling og'a. Alloh rozi Gap bo'lsin. yo'q. Bundan naryoqda hech nima bo'lmaydi. Bo'lmaydi, Rahmat katta sizlarga. Sizlarga ham rahmat. Hojona, yaxshi bo'ldimi? Kamchilik bo'lmadimi? Alloh rozi bo'lsin. Ilohim yurtni xizmatida yuringlar. Amin. Alloh rozi bo'lsin sizlarga. Amin og'a. Inshaalloh. Alloh qabul qilsin. Rahmat katta. Sog' sog' bo'linglar. Hojona, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Kamchiliklar bo'lmadimi? Hammasi yaxshimi? Alloh rozi Xursandmisizlar? bo'lsin. Amin. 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 Bo'lg'ayanda hajlarda Amin. ishlattirib yurgaysizlar o'xshab xizmat Amin. Amin. Alloh dargohida qabul etgan bo'lg'ay. Amin. Amin. Hojona, sizlarga ham rahmat. Hojona, sog' bo'ling. Hojonalar, kamchilik bo'lmadimi? Assalomu alaykum. Kamchilik bo'lmadi. Assalomu alaykum. Charchab qolmadingmi? Hech qanday kamchilik bo'lmadi. Rahmat. Xursandmisizlar? Taassurotlar bilan qaytdik. Qilgan xizmatlaringizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Amin, amin. Hamisha shunday xizmatda martabangiz bek bo'lib yursin. Amin. Sog' bo'ling. Amin, qabul bo'lsin. Joni yaxshimi? Xursandmisiz? Alloh rozi bo'lsin hammaning. Biz rozimiz, sizlar ham rozi bo'linglar, ojonim. Xudoyim prezidentimiz yana bizlarga shunday sharoitlarni yaratib berib qo'yibdi. Prezidentimizga rahmat. Yurtimiz tinch. Alhamdulillah. Xudoga shukur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alloh davom etsin. Yurtimiz tinch, rahmat, rozi bo'linglar sizlar ham xizmatlaringizga. Men rozimiz, ojonim. Siz ham rozi bo'ling. Og'an, eshikisiz. Zo'r, ajoyib. Kayfiyatlar yaxshi. Yaxshi qilib ziyoratlar qildik, duolar qildik. Kamchiliklar bo'lmadimi? Bo'lmadi, sizlardan shodmiz. Sizlar ham qilgan mehnatlaringiz uchun kattakon rahmat. Rozimisizlar? Rozi bo'linglar sizlar. Kamchilik bo'lmadimi? Hammasi. Keyingi? Yo'q. Mana. Ayolim bilan borib ziyorat qilib keldik. Hammasi. Alloh rozi Hamma bo'lsin. narsa. Yaxshimi oila bilan kelganga ziyorat? Dum zo'r. Gap yo'q, gap bo'lishi. Yana tavsiya qilasizlarmi? Xudo xohlasa butun og'aylarimiz hammasini aytamiz. Bo'ldi. Yana donimiz hammaga aytamiz. Bo'ldi, Dum Alloh zo'r, rozi bo'lsin. ajoyib bo'ldi. Alloh. Dum davolaymiz. Ojonim, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchab qolmadilaringmi? Ziyoratlar qanday o'tdi, ojonim? Yaxshi o'tdi, yaxshi. Allohga behisob shukur. Sizlarga rahmat. Xizmatingiz uchun rozi bo'linglar. Bizlar ham rozimiz. Kamchiliklar bo'lmadimi, ojonim? Kamchiliklar bo'lmadi. Kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi kamchiliklar. Ajoyib. Rahmat Alloh sizlarga. rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat. Sog' bo'ling. Aka, yaxshi bo'ldimi ziyoratlar, ojonim? Kamchiliklar bo'lmadimi? Alloh qabul etsin. Kayfiyatlar yaxshimi? Alloh qabul etsin ziyoratlaringni. Rozi bo'ling. Assalomu alaykum. Buva, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ziyoratlar Alloh qabul qilsin. Qalay o'tdi ziyoratlar, buva? Yaxshi bo'ldimi? Kamchiliklar bo'lmadimi? Alloh qabul qilsin. Xursandmisiz? Rozimisiz bizdan? Alloh rozi bo'lsin. Ojoni, yaxshimisiz? Assalomu Alloh alaykum. rozi bo'lsin sizlardan ham, bizlardan ham. Alloh Amin ya Rob. rozi bo'lsin. Amin. Ziyoratlarimizni hammamiznikini qabul qilgan bo'lsin. Amin. Xudoyim sizni Makkaga imom etsin sizlarni. Amin ya Rob. Sizlarni 50 boshi ko'rmayapman, shuncha kelishim. Beadad shukurlar bo'lsin sizlar bilan birga ziyorat etganime. Amin hocam. Allah razı olsun Allah sizden. Xudoyim har doim sizlardan rozi bo'lsin. Allah muvaffaq qilsin. Amin. Yuzingizdagilar, atalaringiz, onalaringiz sizlar orqali quvonib o'tirgan uyingda. Amin. Ha, shu ish qilib imom bo'lgaysizlar. Amin hocam. Xursandmisiz? Xursandmiz. Rozi bo'ling. Sizlar ham bizdan rozi bo'ling. Biz rozimiz inshaalloh. Assalomu alaykum. Og'alar, nechiksizlar? So'z yo'q sizda. Yaxshimi? Qilgan xizmatingizga rozi bo'ling. Biz rozimiz. Sizlar yaxshimisizlar? Rozimisizlar? Kutganimizdan ham yaxshi bo'ldi. Ha, masha. Rozi bo'ling. Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, hech qanday kamchilik. A'lo darajada bo'ldi. Ha, masha. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammalarga. Alloh taolo nasib qilsin. Hop, amin. Amin. Yaxshimi kayfiyat? Amin ya Rabbi. Assalomu alaykum. Ya, hojonamiz. Hojona, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Kamchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, Alloh rozi bo'lsin. Amin, amin. Sizlardan ham. Endigi shu kunlar ham nevaralarimiz bilan, kelin bolalarimiz bilan kelmakni Allohim o'zi nasib qilsin. Amin ya Rabbi. Ham rozi bo'lingizdan, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Amin, amin ya Rabbi. Kamchiliklar bo'lmadimi, hojona? Rozimisiz? Xizmatlar yaxshi bo'ldimi? Hamma vajimiz a'lo. Ha, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Sizlarni kelinglar. Amin. Hammani chaqirib qolamiz. Amin ya Rabbi. Sizlar rozi bo'ling. Aka, kamchiliklar bo'lmadimi, hojona? Alloh qabul etsin. Yaxshi bo'ldimi? Yaxshi. Bo'lar ekan, yaxshi. Siz so'ylang dedi bizlar uchun. Ha, mana bular ham rozi ekanlar. Hayo qilishdi. Sog' bo'linglar. Ketyapmiz inshaalloh.